Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun bizda yana bitta sotiladigan kanal Yevropa yo'nalishida ekan. Xo'p, videolarni o'chirib tashlabdi shekilli, faqatgina eng ko'p 3000 talik videolari qopdi. Analitikasini hozir sizlar bilan umumiy holatda ko'rib o'tamiz. Umuman video qo'yilmagan hisobiga promotor kamroq. Oxirgi 90 kunda qarasak, 90 kunga nisbatan ham shu. Video qo'yilgan kuni promotor bor, qo'yilmagan kunlari promotor yo'q. Demek kanalga normalni mehnat qilinmagan. Bu kanalda staji bor odam olsa yaxshi yurg'izib ketadi. Lekin biz vremega nisbatan 1.2 million promotor bo'lgan ekan. Kelar qani bir ko'raylikchi o'zi kanalga oldin nima yuklangan, ya'niki kanalitikasi, kontentlari orqa qaytib ketdi. Kontentlari qanaqa holatda ekan? Asosan shorts ekan do'stlar, bu shorts kanali ekan bu kanalimiz. Shorts yo'nalishida ishlagan ekan. 10000 obunachimiz bor. Endi shorts kimlardir zo'r yurizadi. Shuning uchun shorts yo'nalishdagilarga taklif qilamiz. Asosan O'zbekiston, Rossiya, Qirg'iz, Qozog'iston, Tojikiston. Demak, o'zbek auditoriyadagi kanal ekan. Inglizchaga burmoqchi bo'lganlar, staj sal kamlik qilgan menimcha. Videolarim kam, bu 3-4 ta video bilan yurmaydi, bilasizlar. Normal mehnat qilish kerak. Xolos kanalni yurg'iza olmaganlar. Kanal narxiga keladigan bo'lsak, kanal statistikasi sal xafaroq ekan. Shuni hisobiga narxni juda baland qo'ya olmaymiz. Narxni shu 600. Xo'p, 70 ming qo'yib qo'ysam ekan. 670 qo'ysam. 670 bo'lmar ekan-u. 699 ming qo'yamiz. Konkret oladiganlar bo'lsa, narxini gaplashamiz. 699 ming so'm narxi, AdSense bormi ekan hech bo'lmasa? Agar AdSense bo'lganida, bu sizlarga xo'p tushunmadim bu. AdSense. Google'dan boshqa platforma o'tib ketdi. Mana qarsa, o'zgarib qoldi rasmlar. Qani fikr ko'raychi. Chuta VPN ishlatganlarmi, kanalda qandaydir internetimiz sekin ishlayapti. Kanal narximiz aytib o'tganimdek 699 ming, konkret oladiganlar bo'lsa Telegramdan aloqaga chiqaverasizlar. Yoki 99 791 32 32, lekin Telegramni yoshni maslahat berardim sherigim. Kamronga o'tsanglar, adminlar bo'lmadan Telegram kanalimiz ulanib sizlarga qo'shimcha ma'lumot berib o'tadi. Xo'p, AdSense'imiz bor ekan do'stlar, asosiysi. AdSense'imiz davlatni ma'lumchi O'zbekiston bo'lsa kerak. Da, O'zbekiston AdSense, lekin neaktivnisi bo'lib ketgan. Neaktivnisi nima degani? Qanchadan beri AdSense ishlatmasanglar, shu AdSense nima desa bo'ladi? Ishlatilmayapti meni degan ma'noni bildiradi. Xo'p, shunaqa neaktivnisi bo'lib qoldi do'stlar. Bu degan AdSense bor-da, tiklab olsa bo'ladi degan. Ja, o'qmali narsa emas. 4000 soat yig'asizlar, bo'ldi. Yo'q emas, 10 million promotor yig'asizlar. Xo'p, darslik olsanglar, keyin kanal sotib olsanglar, darslik tekin beriladi. 700 dan oshiq adminlar guruhiga tekin qo'shiladi. Qo'shamiz sizlarni, ya'niki, agar preview kerak bo'lsa, previewni 15 ming so'mdan yasab beramiz. Ustiga chiroyli qilib rasm, video ustiga. Yordam kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, salomat bo'ling.